tuzum bu qonunlar majmuasidir. Jamiyatda tatbiq qilinayotgan tuzum haqida gap ketganda qonunlar nazarda tutiladi. Ushbu qonunlardan ko'zda tutilgan maqsad esa insonlarning g'ariza va uzviy ehtiyojlarini qondirishda vujudga keladigan muammolarni muolaja qilishdir. Soddaroq qilib aytganda, muammolarga beriladigan yechimlardir. Demak, agar yechim to'g'ri bo'lsa, muammolar bartaraf qilinadi. Aksincha, agar yechim noto'g'ri bo'lsa, muammo bartaraf bo'lmaydi va unga to'g'ri yechim berilmagunicha muammoligicha qolaveradi. U hatto yanada chigallashib, boshqa muammolarning kelib chiqishiga sababchi bo'lish ham mumkin. O'z vaqtida muolaja qilinmagan muammo chuqur ildiz otib boradi va odamlarga turli mashaqqatlar tug'dirishda davom etadi. Bu holatning uzoq vaqt davom etishi odamlarning tinka madorini quritadi, asablarini qaqshatadi, ruhiy zo'riqishlarni va yana turli salbiy oqibatlarni keltirib chiqaradi. Bir so'zi bilan aytganda, odamlarda qalb xotirjamligi yo'qoladi. Bu esa tabiiyki insonlarni baxtsiz hayot girdobiga tashlaydi. Bugungi jamiyatlarda mana shunday holat hukmron. Ushbu jamiyatlar xoh musulmonlar jamiyati bo'lsin, xoh g'ayrimusulmon jamiyatlar bo'lsin, farqi yo'q. Chunki butun dunyo bo'yicha inson tomonidan o'ylab topilgan qonunlar tatbiq qilinmoqda. Bu qonunlarning kelib chiqish manbasi ham inson aqli mahsuli bo'lgan aqidalardir. Aniqrog'i asosan kapitalizm aqidasidir. Kapitalistik aqida inson aqlini qanoatlantira olmadi va uning fitrati tabiatiga to'g'ri kelmadi. Buning ortidan insonga qalb xotirjamligini ham bera olmadi. Tabiiyki, bunday aqidadan kelib chiqadigan qonunlar inson tabiatiga to'g'ri kelmaydi va qalbini xotirjam qilmaydi. Ya'ni insonni baxtsiz qiladi. Ulardan kelib chiqib aytamizki, bizga qanday tuzum kerak? Muammoni yashiradigan yoki ochiq-oydin ko'rinib turgan muammoni ko'rib turib ko'rmaslikka oladigan tuzum kerakmi? Yoki faqat manfaat to'g'ri kelib qolgandagina muammoni ko'taradigan tuzum kerakmi? Yoki ko'pchilik norozi bo'lib chiqqandagina muammoga e'tibor qaratib, o'zini muammoni muolaja qilayotgandek ko'rsatadigan va nari borsa vaqtinchalik yechim berib qo'yadigan tuzum kerakmi? Yoki muammoni asl ildiziga bolta urish o'rniga faqat uning oqibatlariga qarshi kurashadigan tuzum kerakmi? Bularning barchasi xuddi bir bemorning yarasini ko'rib turib ko'rmaslikka olish yoki ko'zga tashlanmasligi uchun biror mato bilan o'rab qo'yish yoki tuzalib ketar degan umidda qandaydir dorilarni sepib surkab qo'yishga o'xshaydi. Aynan kapitalistik tuzumdagi holat shunday. U muammoga na to'g'ri e'tiborda qaraydi, na to'g'ri yechim beradi. Bizga bunday tuzumning keragi yo'q. Ba'zilar aytayotgandek, bu tuzumni isloh qilish bilan ham holat o'zgarmaydi. Chunki uning asosi, ya'ni aqidasi xato va botildir. To'g'ri aqida esa inson tarafidan bo'lishi mumkin emas. U ilohiy aqida bo'lishi lozim. Ushbu ilohiy aqidadan kelib chiqadigan tuzumgina muammolarga to'g'ri yechim beradi. Bu tuzumda muammo yashirilmaydi. Aksincha muammoning paydo bo'lishi mumkinligini taxmin qilinsa, uning oldini olishga harakat qilinadi. Muammo paydo bo'lgan taqdirda kimdir norozilik bildirib chiqishni kutib o'tirmay, zudlik bilan uning muolajasiga kirishiladi. Bu esa xuddi inson tanasining sog'-salomat bo'lishini ta'minlashga jiddiy e'tibor berib, biror kasallik paydo bo'ladigan bo'lsa, kasallik sababini o'rganib, asl manbasini topib muolaja belgilashga o'xshaydi. Bunday holatda faqat islom tuzumidagina ko'rish mumkin. Islom tuzumi tatbiq qilinmas ekan, muammolarimiz ich etimizni yeyishda davom etaveradi. Hamda biz baxtli hayot nimaligini bilmay yashashda davom etaveramiz.